Allohumma anta robbi, Allohim, san mani Robbimsan. Xalaqtani, san mani xalq qilding, yaratding. San yaratmasang, hech kim mani yarata olmaydi. Allohumma anta robbi, la ilaha illa anta xalaqtani va ana abduka va ala ahdika va va'dika. Man sani bandangman, qulingman. Man sani bandangman, qulingman. Ana sanga bergan ahdimda sobit qadamman. Sanga bergan va'damda mahkam turaman. Ana abduka va ala ahdika va va'dika mastata'tu. Qudratim yetganicha. Va abu'u laka bi zambi. Man o'zimni gunohim bilan sanga e'tirof qilaman. Va abu'u laka bi zambi va abu'u laka bi ni'matika alayya. Manga bergan ne'matlaringni ham nima, e'tirof qilaman.